Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va bizni kuzatib borayotgan aka-ukalar. Biznes qilaman degan akalarga mana mini g'ish apparatlarimizni turidan bor. Kimga qanday apparat kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Dizel dislami, toklimi, traktorlimi, mishalka, bezmishalka zakaz bersalaring manzillaringga yetkazib beramiz. Shuningdek, qo'shni davlatlarga dastlabkamiz bor. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston qo'shni davlatlarga muammosiz yetkazib beramiz. Dastlabkasi kelishilgan holda sizlarga narxini aytib o'tadigan bo'lsak, dizelni bo'ladigan bo'lsa $2,500, toklisi bo'ladigan bo'lsa $2,300, traktorli bo'ladigan bo'lsa $1,800. Mishalka lenta avtomat kerak bo'ladigan bo'lsa $3,000. Mana narxini aytib o'tdik. Kimga qanday apparat kerak bo'lsa zakaz berishlari mumkin. Ikkita aravachasi bor. Bir chiqqanda 10 ta g'ish chiqadi, bir kunda kamida 10 mingta, normal ishlasa 12 mingta g'ish chiqarib beradi. Saralka dizelimiz soatiga ko'pi 1,5 litr saralka yeydi. Tokli bilan dizelni hisoblab, qaysidan zakaz bersalaring yasab beramiz. Xohlasalaring ham tokli ham dizelni qilib berishimiz mumkin. Yo bo'lmasa, yo tokli yo traktorlarga moslab berishimiz mumkin. Mana bemalol mini g'ish apparatlarimizga ahamiyat berishlaring mumkin akalar. Mana bu yerda mana mishalkani lentasi tayyor bo'lyapti. Mana bu yerda xudo xolasa Tojikistonda Lellabodida akamiz zakaz bergan mana shu havoni ramasini akamni mini g'ish apparatiga ustanovka qilib, mishalka lentali qilib yasab, avtomat qilib beramiz. Yasash jarayonini xudo xolasa ertadan boshlaymiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Kimga qanday apparat kerak bo'lsa aloqaga chiqaveringlar. Yasab manzillaringga yetkazib beramiz. Bularning egalari bor. Mana shu stilda yasab beramiz sizlarga ham. Xuddi shunday bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yoqqan bo'lsa laykni gumbillatib qo'yasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysalaring biz xursand bo'lib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qaytarib o'tamiz. E'tiborlaring uchun rahmat akalar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va bizni kuzatishda davom etinglar. Mana mini g'ish apparatlarimiz yasalmoqda. Xudo xolasa bularni yasab, yana kamchiligini qilib, dizellarini qo'yib, moslab egalariga topshiramiz. Shuningdek, qo'shni davlatlarga dastlabki qilib beramiz. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston qo'shni davlatlarga muammosiz yetkazib beramiz akalar. Yoqqan bo'lsa laykni bosib qo'yasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna qo'ysalaring videomizni birinchi bor ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Xohlasalaring dizel, mishalka, tokli, traktorli, mishalkali yasab manzillaringga yetkazib beramiz. Telefon nomerimizni ekran tagida qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.